avis ya'ni qushlar issiq qonli tuxum qo'yuvchi umurtqali jonivorlar hisoblanib alohida sinfga ega qushlarni boshqa jonivorlardan farqlovchi asosiy jihatlardan biri tanasining patlar bilan qoplanganidir tumshuqlari ham alohida ahamiyatga ega turiga qarab tumshuq shakli va hajmi farqlanadi bayni tumshuq yordamida qushlar turlicha oziqlanadi ayrimlari o'ljani uzib yesa boshqalari qurt qumursqalarni butunligicha yutadi ba'zilari urug'larni chaqib tansiq mag'izni po'stlog'idan ajratib rohatlanadi Nektarxo'r qushlar va gul sharbatining shaydosi kalibrilar tumshug'i ozuqaga mos yaralgan uzun va ingichka darvoqe dunyodagi eng mitti qush kuba kalibrisi uning tumshug'idan dumi uchigacha uzunligi 5 sm. mittivoy 1 soniyada 80 marta qanot qoqadi u ingichka tumshuqchasi orqali o'simlik sharbatini ichayotganda beixtiyor patlariga gul changlarini yig'ib oladi va boshqa gulni changlantiradi shunday qilib u o'simliklarning ko'payishiga muhim hissasini qo'shadi kun davomida kalibri 1500 dona gul bilan yuzlashadi qushlar deganda biz nafaqat mo'jaz kalibrini balki mazkur sinfga oid eng yirik vakillarni ham tushunishimiz lozim ucha olmaydigan eng bahaybat qushlardan biri epiornis ya'ni fil qushlardir zohiran tuyaqushni eslatuvchi madagaskar epiornisining bo'yi 5 metr vazni 400 kg atrofida bo'lib tuxumlarining uzunligi 30-32 ikki sig'imi 8-9 litrni tashkil etgan ular tovuq tuxumlaridan 160 barobar yirik edi eng oxirgi epiornis qushlari 17 asrda inson tomonidan qirib yuborilgan hozirda yuksakka ucha oluvchi eng og'ir qushlardan biri tuvaloq hisoblanadi uning vazni 20 kilogramgacha yetadi tuvaloq ucha oluvchi eng vazndor qush sifatida Guinness rekordlar kitobidan joy olgan ko'plab turdagi qushlar yerning bir nuqtasidan boshqa hududlariga muntazam uchib o'tadi ba'zilari o'troq yashaydi ular bir birlari bilan har xil tovushlar harakatlar sayroq orqali muloqotga kirishadi ko'p qushlar monogamiyaga xos hayot kechiradi ya'ni butun umri davomida bir juft bilan yashaydi ba'zan tuxumlarini moda bilan barobar nar qushlar ham bosib yotadi polaponlarni ota ona birga boqadi qushlar yer sharining barcha ekotizimlarida tarqalgan bo'lib antarktidaning ichki qismlari ham shular jumlasidandir xalqaro ornitologlar ittifoqining 2022 yilning fevral oyiga bergan xabariga ko'ra hozirda qushlarning 10928 turi mavjud shuningdek zamonaviy tarixiy davrida yo'qolib ketgan 160 turi ma'lum o'zbekistonda qushlarning 470 ga yaqin turi mavjud bo'lib ular tashqi ko'rinishining maftunkorligi viqorli va mag'rur parvozi hamda sehrli sayrog'i bilan e'tiborga molik qushlarning mukammal yaratilgan tovush apparati beqiyosdir ularning go'zal rang barang va murakkab ijrolari bilan yer sayyorasida faqat insongina bellasha olsa kerak assalomu alaykum qushsevar do'stlar sizlarga yaxshi ma'lumki fm 102 yuz ikki avtoradio to'lqini orqali mana bir necha yild yildan beri sonogramma nomli radio viktorinamiz e'tiboringizga havola etiladi bunda qushchalar sayraydi siz efirimiz orqali qaysi qush sayrayotganini topishingiz kerak bo'ladi faqatgina audio bor lekin tasvir yo'q ancha o'yladik qaysi qush haqida hikoya qilsak ki, ekan deb o'ylab o'ylab shu to'xtamga keldikki ki, uy sharoitida parvarish qilinadigan qushlar orasida kanareykachalik mashhur qushni topa topolmadik albatta to'ti ham bor bunga keyingi loyihalarda to'xtalib o'tamiz kanareykalar men ularni quyoshcha qushlar deyman bolaligimdagi ko'z ochib ko'rgan eng birinchi qushlarim bu kanareykalardir lotincha nomi sirinus kanariya bu jozibador qushchalar bundan bir necha asr oldin kanar orollarida e'tiborga tushgan kanareykalar ilk bor yevropaga ispaniyalik dengiz suzuvchilari tomonidan olib kelingan ular orolda o'sgan daraxt va o'simliklar urug'i bilan oziqlangan qushchalarning dastlabki ko'rinishi biz bugun odatlanib qolganimizdek sariq rangda emas balki yashil tusda bo'lgan chiroyli sayrog'i tufayli o'sha paytlar orolning mahalliy aholisi qushchalarni qamishdan yasalgan qafaslarda boqar edi bu holat albatta ispaniyalik sayyohlarda havas uyg'otgan va ular kanareykalarni yevropaga olib kelishgan keyinchalik kanareykalar kanar orollaridan tashqari moder porto santo va azor orollarida ham qayd etilgan dengiz suzuvchilari bu go'zal qushchalarni ilk uchratilgan orol nomi bilan bog'lab kanario deb atashgan qushlarga berilgan dastlabki nom o'zagi bugun ham saqlanib qolgan ma'lumotlarga ko'ra kanar orollaridan keltirilgan kanareykalar o'sha vaqtlarda qirol va qirolichalarga qimmatbaho inom sifatida topshirilardi qushchalarning sehrli kuyi sanoqsiz qalblarni ron etgan ular uchun hatto tillodan qafaslar ishlangan xullas besh yuz yildan ziyod vaqt mobaynida kanareykalarning uy sharoitida seleksiya orqali juda ko'plab zotlar yaratildi eng qizig'i kanareykalarning nafaqat tashqi ko'rinishi balki ularning tovush apparatini ham o'zgartirishga muvaffaq bo'lishdi bu qushchalar bamisoli quyosh shulalaridek oltin tolalarni qalbimizga armug'on etadi va beixtiyor hattoki qush olamiga mutlaqo qiziqmaydigan insonni ham e'tiborini jalb etadi bu qushchalar bu qushlar nafaqat yoqimli ovozi balki tashqi ko'rinishi bilan ham jozibadorligi bilan insonni rom etadi bugun kanareykalar mavzusini tanladik va studiyamizga mehmon sifatida tasavvur qiling ellik yillik tajribaga ega ya'ni yarim asrdan beri sayroqi qushlarga qiziqib kelayotgan mohir qushsevarlardan men qo'rqmayman bu so'zni aytishga qushsevarlarga nisbatan ham mohir mahoratlini qo'llashimiz mumkin ravshan aka mirhojiyevni taklif qilganmiz ravshan aka assalomu alaykum assalomu alaykum studiyamizga xush kelibsiz rahmat rahmat siz haqingizda gap ketganda ko'pchilik nafaqat yosh balki o'rta avlod qush ishibozlari ham sizni ustoz deya tilga olishadi nafaqat kanareykalar borasida balki yovvoyi qushlar borasida ham sizni juda bilimdon deyishadi endi ko'p ko'p narsa ismga ham bog'liq ekan ravshan aka mana o'zi ravshan degani yorug'lik degani o'zi bugungi birinchi sonogramma viktorinasini birinchi tele soni bugun shu yorug'lik mavzusi bilan boshlanmoqda mana kanareykalarni quyoshga o'xshatib ta'rifladik studiyamizga taklif etgan birinchi mehmonimizni ismlari ravshan yorug'lik darvoqe mani ismimni ham boshida nur so'zi bor nokamtarlikka <na> yo'ymaysiz yorug'lik xullas atrofimiz yorug'lik mavzuyimiz chunki yorug' dastlab suhbatimizga kirishdan oldin eng boshidan boshlasak ravshan aka ellik yildan beri qushga qiziqasiz dedim bu demak hozir yetmishinchi yillarni boshlanishi bo'ladi yetmishinchi yillar shunibir eslab bering kim turtki bo'lgan judayam chiroyli savol yaxshi savol bo'ldi demak yoshligimizga qaytamiz eslab o'tishimiz kerak yetmishinchi yillar demak man olti yosh paytim yetti yosh paytim bo'ladi maktabga chiqishga hali ozgina vaqt bor bir yil bizni bir yangiobod tumanida tog'amiz <mimly> <mimly> onamizni ukalari shu qushga ishvoz bo'lganlar <mimly> ular o'zi aslida o'zlarini kasblari poyezdda moskva toshkent yo'nalishida <mimly> provodnik bo'lib ishlariar shu moskvaga borganlarida ikkita işte kanareyka olib kelgan ekanlar shu paytlarda mehmonga uh, borganimizda onamdan ilan shu kanareykada ko'zim tushganu shundan bir soachi ko'zimni uzolmay turib o'tirganman o'sha yerda <mimly> uh -huh. hattoki ovqat yeydigan vaqtda ham shu oldiga olib kelib berishgan shu kanareykaga tikilib o'tirganman manimcha shu paytda shu mehr uyg'ongan shu uh qushlarga nisbatan qushlarni ham ranglari ham esimda yashil kanareaar edi uh -huh. uh, keyin tog'amizi uh, sezgan bo'lsalar kerak qushga ishozoi bo'lyapti jiyanim deb keyingi bir uh, reysga borganlarida manga ham bir kanareyka olib kelib berganlar demak unisi taxtali qapasda bo'lgan uh -huh. sariq kanareka olib kelib berganlar kanareka olib kelib uni donlari bilan olib kelib menikiga hadya qilib ketganlar mana jiyanim uchun deb yeah, demak birinchi parvarishlagan qushingiz moskva shahridan keltirilgan moskva shahridan keltirilgan sariq kanareka bu nar qushida sayrqa ha nar kanarika edi judayam zo'r sayrardi uh -huh. ha, har kuni o'zim parvarish qilishga harakat qilardim lekin onamda yordam berardim unga ovqatini berishga suvini almashtirishga uh -huh. demak hali yosh bo'lganmanda uh -huh. yani yordamlari bilan uh, shu boqib sekin sekin boshlaganmiz mana uh -huh. ko'pchilikka e, agarda savol berishsa eng birinchi parvarishlagan qushingizni qancha vaqt davomida parvarishladingiz desa eslolmaydi sizchi man aniq eslayman yetti yil davomida boqganman shu kanarekani yetti yil davomida boqganmiz bu kichkina qush uchun to'laqonli hayot ha to'laqonli hayot u qarib o'zini yoshini o'tab bo'lgandan keyin uh -huh, uh -huh. halok bo'ldi keyin buni uh -huh. orasida aytib o'tishim kerak uyimizga bir волнистый попугай deydi kichkina to'i qushhi kirib qolgan bir ayvonimiz bo'lardi yoz faslida ayvonni oynalari ochiq bo'lganda bir to'ti qushcha kirib qolgan uni ham rangi yashil edi uh -huh. man endi uni farqiga bormay bu to'tqushligini bilmas edim manga kanalika kelib qoldi kanelikamni oldiga deb o'ylaganman uh -huh, uh -huh. lekin u to'tqush ekan uni uh -huh. ham oynanam yopib ushlangan demak <laughs> ertasi e, kuni adamlar bunga zomagazindan e, oloy bozorida zo magazin bo'ladi eng mashhur e, magazin shu yerdan manga bir qapascha olib oh, kelib berganlar shu to'tqushim uchun ma'lum bir vaqt boqganimizdan keyin bir amakimiz kelganlarda <coughs> bu qush bir o'zi bo'lishi kerak emas bu qushga demak para olib kelish kerak deyilgan uh -huh. adamlar baraka topsinlar xudo rahmat qilsin zoomagazinga borib shunga yana bir para olib kelib berganlar manga unisi hovolang to'ti edi demak manda uchta qush bo'lgan olti yoshdan oshgan paytim endi yetti yosh paytlarimda uchta qushimni boqardim endi demak buni keka doni alohida to'rtqishdona alohida bo'lardi hammasini mana parvarishlab shu uh -huh. boqishni boshlaganman shu şu... o'sha o'sha davrdan biri ravshan aka mana orada hech uzilish bo'ldimi orasida uzilish uh -huh. bo'lgan demak sakson birinchi uh, yil man uh, institutga kiradigan bo'ldim shu uh -huh. vaqtda endi chalg'ish kerak emas uh, ko'pincha darslar qilishdan bidan ovora bo'ldim shu paytda ozgina uzilish vaqti bo'lgan shu uh -huh. demak uch yilcha qush boqmayapman uchinchi kursga demak institutga kirganman o'qishni boshlaganimdan keyin uchinchi kurs paytimdan keyin bo'lmadi baribir qush ishqvozlari baribir uzoq vaqtga chidaolmas ekan yana sekin qushlarni olib kelib boqishni boshlaganman demak o'qishim ham yaxshi ketgan uydagilar ham shunga ko'nikishgan yana qush boshlashni davom ettirganman ellik ikkidan uchni minus qilamiz qirq to'qqiz yil baribir uzluksiz Parvarish parvarishlagan bo'lyapmiz shu vaqtgacha yeah. hali aytib o'tdingiz yashil tut qush dedingiz tushunishim bo'yicha ranglardan qalbingizga yaqin o'zi yashil rang yeah, yaxshi yeah. ko'rasiz yeah. darvoqe bundan bir necha yil oldin biz muloqot qilganimizda qushlar va akvarium baliqlariga bag'ishlangan bir firma ochdim dedingiz ya'ni shu şu, shularni yeah. seleksiyasi bilan shug'ullanadigan u ham yashillik ramzi green bilan boshlanadi yeah, green aqua ozgina gapirib bering shu bugungi kunda bir yani, uch yil oldin gapirgan edingiz bu haqda mana yani, uch yil oldin biza shu firma ochish maqsadida shu siz bilan muloqot qilgan edik green aqua firmasini tashkil qildik hozirda uh -huh. ishlab turibdi uh -huh. demak bu firmada bizda faqatgina qushlar emas baliqlar dekorativ darajadagi baliqlar uh -huh. diskus baliqlari uh -huh. ko'paytiriladi o'zimizni mutaxassislar bor uh -huh. e, diskus baliqlarga qaraydigan biz kanerika bilan shug'ullanamiz noyob kanerikalani shu uh, rangdor uh, dekorativ kir bilan shug'ullanamiz ko'paytirish bularni parvarishlash ya'ni sayrog'i shunda uh, ikkinchi o'ringa o'tadimi uh, bu dekorativ kanerikalarni sayrog'i ikkinchi o'ringa o'tadi bular chiroyi uchun boqiladi uh, bu yildan biza mana yilni boshidan beri uh -huh. uh, turkiya davlatiga borib turkiya davlatidan biza arfe kanaleykalarni olib keldik demak arfey kanareykalari bolgariya kanarekalari hisoblanadi o'zi uh -huh. bolgariya kanareykalari bulbul tovushi bilan mashhur ekan u uh yer -huh. bolgariyada bulbul uh tovushi bilan mashhur shu kanaleklarni olib kelib mana ko'paytirishni harakatini boshladik xudo xohlasa natijalar bor hozir uh -huh. uh -huh. mana o'ttizga yaqin yigirmaga yaqin bolalarini oldik ae yilni oxirigacha endi jo'jalarni kuzda saniymiz deyishadi xudo xohlasa yilni oxirida ko'proq qilib mana xushsevar mm -hmm. do'stlarimizga <coughs> taqdim qilamiz mm -hmm. e, ularni mana kaneikalan jo'jaligidan o'qitamiz masalan mm -hmm. bulbul soslarini shu mm -hmm. ashulalarini qo'shiqlarini mm -hmm. hammasini yodlattirib xushsevar e, do'stlarimizga mana ko'rsatamiz xudo xohlasa ravshan aka o'zi arfe dedingiz bu cholg'u sozi hisoblanadimi o'zi ha bu arfe o'zi cholg'u sozi hisoblanadi shu bolgariyada manimcha shu sozga taqqoslab qiyoslab shu arfe deb nomlangan manimcha a deyiladi bu qushlarni tovush boylamlaridan taraladigan tovush boshqa kanareykalarniga qaraganda past chtotalarga ko'proq ega ha ha, ha. mana bulbulda ham past chastotalar borku ko'ksidagi ovoz bor bulbulni hmm. odatda oddiy musobaqalarda ishtirok etadigan sayroq kanareykalar tikka ovozda kuylaydi ingichka yuqori uh, yuqori chastotalarda hmm. bu arfeylarda pastki chasotl ko'proq to'ppa to'g'ri a shu tomoq anaqasi past chastotalarni yaxshi chiqarib bera oladi demak bulbulni qo'shuqlarini hmm. uh, masalan Uh, mayni qo'shiqlarini hammasini qabul qilish xususiyati yaxshi и uh chiqarib -huh. so, uh, berish ham juda chiroyli uh, aynan shunaqa qilib chiqarib beradi agar uh, otasi ham onasi ham arfey qushdan tug'ilgan polaponga umuman bulbul sayrog'i o'rgatilmasa u qaysi qo'shiqni ijro etadi endi u hozir biza ko'paytirganda buni praktikadan o'tkazmadik lekin taxmin bor uh -huh. bizada taxmin bor mana endi biza ko'paytirishni boshladik lekin agar o'rgatmasangiz qalin ovozda bir e, o'zini e, ota qo'shig'ini ozgina kuylasa kerak uh -huh, uh -huh. endi agar biza bunga e, chiroyli bir e, rejasi bilan shu rejalangan tarzda qo'shiqlarini notalarini bersak juda chiroyli sayrashga uh ega -huh. bo'lamiz qushlarimiz judayam chiroyli go'zal sayraydigan bo'ladi demak o'sha bulbulni qo'shig'ini e, har xil maynalar qora mayni e, sayroqi qora shar qora shar uni ham pastki notalarda ko chiroyli qo'shiqlar chiqadi shularni bir biza uh, kombinatsiya qilamiz shu uh -huh. ketma ketligini uh, oldingi mana bu siz aytayotgan mana rossiya kanaikalari bo'lardi endi uh -huh. yani, rossiyskiy российский deyiladi ularda uh, yuqori chastotalar unaqa uh -huh. nima emas ularda низкий chastota u ingichka ovozda uh, sayrashga e, mo'ljallangandu <laughs> bizda o'tkaziladigan musobaqalar musobaqalarda ihtirk işte, işte. bizni kamiz aynisi bo'ladi qalin uh -huh. tovushga ega bo'lyapmiz mana kanarikalarimiz shu bulbul ashulalarini chiroyli e, kuylab beradi xudo xohlasa uh hozir -huh. aytib o'tdingiz turkiya diyoriga tashrif buyurdim dedingiz bu ikki ming yigirma ikkinchi yilmi Um, turkiya davlatiga mana ikki ming yigirma birinchi yilni oxirida noyabr oyini oxirida bordik uchinchi -huh. dekabr kuni u uh, yoqda shu kuruк выставка deydi выставка o'tkazildi juda uh -huh. katta выстаvka bo'ldi istanbul shahrini atakoy rayonida o'sha uh -huh. yerda ishtirok etdik biz ham uh, qushlarni tomosha qildik bizani davlatga uh, olib keladigan qushlarimizni mo'ljal qildik mana har xil qushlardan chiroyli chiroyli qushlardan olib keldik bir savol ruvshan aka mana turkiyada bo'ldim dedingiz bugungi kundagi turkiyada konareyka qushini mavzusida bilim to'plagan insonlar bilan bizda kanareyka mavzusida bilim to'plaganlar o'rtasida farq keskinmi yoki bir biriga yaqinmi bizda ham kanereka juda judayam yaxshi uh endi -huh. yani yomon deyaolmayman judayam yaqin lekin ular buni ham shu kanelekalar ko'paytirish bo'yicha fikr almashish uh mumkin -huh. demak ularni yo'nalishini biz o'rganamiz bizni yo'nalishimizni ular o'rganishadi kerakli joylarda masalan bizaga ham savol berishdi qanaqa yo'nalishda qanaqa boqilish to'g'risida biz ham o'zimizni fikrimizni ayta oldik demak ular ham bizaga o'zini fikrini aytdi qanaqa boqiladi ularni yo'nalishi shu kanelikalarni qaysi turlariga ko'proq e'tibor berishyapti shularni biz o'zimizga kerakli narsalarni qabul qildik Mm -hmm. bu kitobchamiz turkiyadan keltirilgan bu kitobchamiz turkiyadan mm -hmm. keltirilgan mana bu kitobchada как бы spравочник deyiladi mm -hmm. turli tuman ma'lumotnoma ekanda bu italiya italiya itali davlatidan keltirilgan mana amadinalar bor mm -hmm. gulda guldamadinalari sava turkiyani savasi turkiyani savalari mana kakadu masalan волнистый to'tilar u yerda juda chiroyli rang sariq kanareykalar стандартный limon deb shuni aytamizda limonrng limon rangdagisariq mana b bu sariq mozayka hisoblanadi demak bu erkaga erkakkanika nar hisoblanadi erkak deb yozilar yoziladi erkak deb yoziladi bu mana modasi modasi bu yerda modasini qay joyida rang bo'lishi sxematichно tushuntirilgan demak qanotida mana sarig'i tushuntirilgan bu yerda bor qanotida bu dc deyiladi mo moda modasi turk tilida DC, dc a moda dc endi qarang mana bu qo'lda chizilgan suratda bu andoza andozaandoa an nar qushni andozasi bu modani andozasie andoza. nar qushda yuzida sariq bo'lishi kerak sariq e, mana sarig'i e, to'g'ri kelyapti hammasi uh -huh. standartiga to'g'ri keladi parametrlari parametrlari uh hammasi -huh. to'g'ri kelyapti saruq mazaikakeyin betini ochamiz hop -huh. mana bular ham shu saru kanareykalar bu demak uh -huh. mm -hmm. uh -huh. de, chiroylean bu qizil kanaреka qizil kanarekalarga bularga uh -huh. demak o'sha rang berib qizartirilgan boya gaplashganimizdek tabiiy rang tabiiy rang berilgan buni umri davomida rang berilaveradi tullash vaqtida yaxshiroq oladi boya yetib o'tildi bu narsa demak uh -huh. uh -huh. bir yilda bir marotaba uh -huh. bo'yaladi bir yilda bir marta bu mozaika mana mozaika kanarekasi qizil mazaik hisoblanadi yuz qismi mana nar kanareykaniki qanaqa bo'lishi buyera sxema qilib tushuntirilgan qo'lda ctizilgan bu yerda mana rasmda chiroyli qilib ko'rsatilgan modasi qay joyida qizil bo'ladi yuzida ozgina qizili bor bu yerda mana chizib tushuntirilgan moda a nar kanareka bilan farqlashni yerda ko'rsatib qo'yilgan chiroyli ekan ozgina sarig'i bor ekan oq Mana qanotida ozgina bua sarig'i bo'ladi shunaqa sarig'i bo'ladi mana bu yerda jigari bu ham xuddi rangi jigarni rangiga o'x bu mana qizil keya deyiladi oq qanot qanotini uh -huh. uchi oq ok. ana bu kanaregı, uh, feyo kanaeka Feyo sariq mozaika Mana uh -huh. yangi turga kiradi bu ham juda chiroyli go'zal ekan sizni bugun studiyaga qafasda olai studiyaga kelgan ekan aynisi shu bo'ladi chiroyli ekan ko'rinishi ham hajm bo'yicha ham yirik a hajm bo'yicha ham nisbatan yirikroq bo'ladi bular o'zini standarti bo'yicha ravshan aka man ko'pincha toshkent shahridagi qush bozoridan lavhalar tayyorlayotganimda roliklarimni joylab borganimda izohlar ko'p tushadi va juda ko'p izohlarda falon qushni narxini so'rang falon qushni narxini so'rang deyishadi ya'ni bu dunyoda insoniyat bor ekan moliyaviy masalani moliyaviy tarafi har doim e'tibor markazimizda bo'lar ekan sizga shunday savol bermoqchi edim shu vaqtgacha mana qirq to'qqiz ellik yildan beri shu kanareykalarga qiziqasiz eng narxi qimmat eshitgan kanareykangizni bahosi qancha edi shu vaqtgacha endi eng qimmat kanareykalardan baholangani shu vistavkalarda birinchi o'rinni olgan mm -hmm. kanareykalar hisoblanadi mm -hmm. demak ularni shu plan bo'yicha ashulalari har bitta notalari joy joyida qo'yilgan shu mm -hmm. beshoch bozoriga bir olib chiqishgan beshoch uh qushbozori bo'larddi esigizda uh -huh. uh -huh. uh, bo'lsa shu yerda endi buni nechi pul desam bo'ladi o'n million narxlanadia hozirgi pul bizani pulga aylantirganda o'n <tüks> gandende, sot, bu, million narxlangan shuni egasi chiqqan olgan dedi sotib olingan o'n million so'm bu xotirangizda uh, qolgan eng baland narx eng baland narx bu yevropadan keltirilgan rangdor kanareykalar ham bunchalik turmaydi yo'q u kanareyka выставкada birinchi o'rinni olgan bizni yerda выставка bo'lganda demak musobaqa bo'lganda musobaqada birinchi o'rinni olgani shu narxgacha olib chiqqan shunaqasini ham endi kanareykadan tashqari boshqa qushlarga ham siz qiziqasiz juda ko'pchilikka ustozsiz qisqagina ozgina to'xtalib o'tsangiz kanareykadan tashqari eng sevib parvarishlaydigan uchta qushingizni ayta olasizmi birinchi bo'lib aytadiganim o'zingiz bilasiz bu bulbul beqiyos qo'shiqlari bilan beqiyos o'zini nafisligi bilan beqiyos mayli bulbul sayramagan taqdirda ham uni nozudligi qafasda o'tirishlari judayam odamni bir viqori bor a boshqacha ha boshqacha ashulasini uh şey. uh -huh. endi qo'shganimizda endi uh -huh. beqiyos uh -huh. bekorga yetilmaydi masalan insonni qo'shiq chiroyli qo'shiq kuylaydigan hofizlarimizni ham bulbullar uh -huh. uh -huh. bilan -bil qiyoslashadi bulbul zabon uh -huh. deydiyu bulbul zabon deb aytishadi demak bulbul afrikada ham bulbul afrikada darvoqe afrikada qishlaydi bittasi bulbul ikkinchisi ikkinchisi sava endi u bolalikdan yodgorlikdir boqiladi sava manda har doim sava boqganman hozir ham uyimda sava bor endi u yovvoyi qushlikka kiradi masalan bitta ikkita baribir boqamiz uyda uni ashulalari ham betakror masalan hovlida chiroyli sayrab tursa endi baribir bir faiz uchinchisi uchinchisi qora shaq shaq u ham dunyo miqyosidagi yozuvchilardan qaysi biridir uni naylarini bir boshqacha ta'riflagan juda chuqur de? ma'noga ega uh deydida chuqur ma'noga ega shomga yaqin oto quyosh uh, botayotganda saraydigan qo'shiqlari odamni mahliyo qiladi uh -huh. juda chiroyli ashulalari bulbul sava qora shaq va kanareyka bu endi ozgina lirik chekinish qildik hurmatli do'stlar o'zi aslida bugungi mavzuyimiz kanareyka quyoshchi qushlarga bag'ishlanardi ravshan aka kanareykani bugungi kunda sanoqsiz ranglar gammasi bor a manimcha o'zi dastlab bu qushchalarni rangi yashilroq bo'lgana o'sha tabiatda kanara orollaridan dastlab o'sha o'n to'rtinchi asrlarda e, ispanlar tomonidan tutilgan ilk qushlarni tabiiy ranglari bu yashilroq rangla bo'lgan evet. sariq oq ok, hozir ko'rib turganlarimiz bular keyin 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 chiqdi mana o'zi to'g'ri aytyapsiz oz, kanar orollaridan tutilgan paxtida buni hajmi bu bu, ham kichkina bo'lgan ka hajmi buni yarmiga kelardi shunday kichkina kanarekalar bo'lgan rangini to'g'ri aytdingiz yashil kulrang xira rang bo'lgan buni sayroqi sayrashini inobatga olib buni olib kelingandan keyin yevropa davlatlarida buni seleksiya qilishni boshlashdi demak buni duragalashtirishdi boshqa qushlar bilan chachish natijasida shunaqa ranglarga mana hozir keyinchalik hajmi yiriklashdi deganingizga yuzimga tabassum keldi insonlarda aksi qadimiy avlod ancha yirik bo'lgan deyishadi keyin sekin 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 bugunga kelib o'sha hajm bo'yicha qandaydir hajm bo'yicha qushlarda aksi bu dastlab mayda bo'lgan keyin yiriklashib ketganbu yana bir shunday savol ravshan aka o'zi umuman mana uy sharoitida qushlarni parvarishlash bilamiz bu dunyo miqyosida keng yoyilgan hobbi deymizmi ishqivozlikmi shu o'zi nima uchun kerak insonga qisqagina shuni ayta olasizmi o'zi bu nima beradi bizga endi qush boqish ham bir uyga fayz baraka beradi balki nimagadir o'rgatar keyin bu inson qush boquvchi insonlar hammasi mehrli insonlar bo'ladi qushga uh -huh. nisbatan mah kichikina qushga nisbatan mehri uh -huh. demak insonlarga nisbatan mehri undan kuchliroq bo'ladi mehrga buni e'tiborliga o'rgatadi qush uh -huh. uh. bor xonadon endi baribir fayzli barakatli bo'ladi <GOILIENCIO> demak o'sha be biz yeah, yosh kichkinaligimizda or o'rgatishardi xonadonlarda jonli burchak bo'lishi kerak edi maktablarda de. ham demak shu tarbiyaga ta'siri bor albatta tarbiyaga ham ta'siri bor balki shu tufayli qanchadan qancha ornitolog yeah. olim professorlar dunyoga kelishi mumkin qushni masalan shu hozir mana yoshimiz katta bo'lganda ham eshitishimiz buni tomosha qilishimiz bizani sog'lig'imizni ham tiklanishiga ancha sabab bo'ladi masalan asablarni joyiga keltiradi masalan buni tikilib tinglab o'tirsangiz masalan shu asablar ham joyiga keladi lekin darvoqe ravshan aka bugungi kunda yevropada sayroqni <coughs> <coughs> qushlarni ovozi bilan bemorlarni davolashadi bu arnito terapiya deb nomlanadi shu qushlarni sayrog'i tabiiy ovozi ohanglari har xil kasalliklarga davo deyishadi qaysidir qush sayraganda misol uchun insonni tanasidagi yallig'langan bo'g'imiga shifo bo'lishi mumkin qaysidir qushlarni qo'shig'i yuragiga davo bo'ladi deyishadi demakki inson o'zini hayotini yorug' go'zal hayotini sayroqi va chiroyli qushlarsiz tasavvur qila olmaydi to'ppa to'g'ri ko'z ochib ko'rganlarimiz qushlar qushlar qushlarsiz man o'zim hayotimni tasavvur olmayman mm hozir -hmm. masalan uyimda qush bo'lmasa juda mm -hmm. uh, zerkarli mm -hmm. zerkarli ertalabdan turib mani o'zimni mashg'ulotlarim bor qushlarga demak ovqat berish mm -hmm. o'ziga yarasha bir soat yarim soat shular bilan shug'ullanish uh, keyin mana ish davomida ishxonaga borib uh, firmamizda mana man, qushlarni boqish firma haqida hozir yana to'xtalib o'tamiz uy sharoitida uyingizda qushlar ko'pmi hovlida boqadigan uy sharoitida qushlarim bir o'nga yaqin qushim bor hozir mm -hmm. o'nga yaqin qush o'shalarni parvarishlab har bittasini suvini almashtirib mm -hmm. har bittasiga donlarini har bittasiga vitaminlarini mm -hmm. demak yangi chiqqan hozir o'tlarni maysalarni urug'larni mm -hmm. berib mm -hmm. ertalab shularni berib ozuqalarini to'yintirib keyin okay, <laughs> ishga <iş> ketamiz tushunishim bo'yicha uyda chang yutgichni kimdir ishlatib <laughs> bo'lgandan keyin bir haftalik uni yig'indisini ko'riladigan bo'lsa ichida pat bo'ladi ozuqa bo'ladi qushlardan eng ko'p o'zi ozuqalarkelinoyim qanaqa qaraydilar keliningiz boshida endi bu narsaga anaqa qarerda endi hozir yaxshi o'rganib qolgan baribir distansiya bor masofa baribir lekin qushlardan hmm. past tushayotgan ekan deydi de, lekin baribir de. <imitaba> <khushliki> hmm. toza <imitaba> yeydi mehribon baribir qushlarga nisbatan mehribon bir xil paytlarda man shoshib ishga ketgan vaqtlarimda kelinoyingizni o'zi ham masalan bemalol professional darajada hammasini suvdonni almashtirib qo'ya oladi ya'ni qo'ng'iroq qilib xabar olishingiz shart emas qaysi kushga qancha ozuqa berish qancha ozuqa yeydi har bittasini biladi qaysi biri har xil bo'lsa ham har xil -hmm. ozuqalar bo'lsa ham hammasini biladi kelinoyiz uyda farzandlaringiz yoki nabiralaridan qiziqadiganlar bormi sizdan tashqari endi xudo xohlasa nabiralarda ikkita qiz qiz bola qizaloq nabiralarim bor lekin ularda qiziqish yo'q hali kanarika haqidagi kitob bor yelizaveta lukina qalamiga mansub demak ayollardan ham chiqishi mumkin xudo xohlasa ajab emas ishingizni davom ettiruvchilar kelajakda xudo xohlasa o'g'il nevaralar bo'lsa xudo xohlasa davom ettirishadi xudo xohlasa Mm -hmm. mm -hmm. ravshan aka mm -hmm. green aqua siz ishlayotgan firma siz tashkil etgan firma haqida to'xtalmoqchi edim hali so'raymandim xayolimdan ko'tarildi bu firma baliqlar va kanareykalarga ixtisoslashgan dedingiz bugungi kunda hozirda qancha miqdorda qush bor u de. yerda demak bizani firmada hozirgi shu kecha kunduzda uch yuzga yaqin kanareykalarimiz bor normoda aralash normoda aralash turlarini aytsak bu yerda bir necha xil turdan iborat Uh, rangdor kanaleykalar sarroq kanalreykalar mana hozir yaqindan boshlaganimiz arfe kanaaa uh -huh. hammasini jamlaganda uch yuzga yaqin qush uh -huh, uh -huh. demak uch yuzga yaqin qafasimiz bor uch yuzga -huh. yaqin qafasga har bittasiga mehr uh, ajratib har bittasini suvini almashtirib vaqtida ozuqalarni berib qaraymiz uh -huh. shu uh uh -huh. anchagina uch yuz bu ancha bu endi geometrik tarzda yana o'sadi yani, maksimum uh, qanchaga olib chiqish rejasi bor ya'ni sizni maydoningiz qanchani taqozo etadi endi yani bizani maydonimiz masalan katta bitta zalni uh, zalni hozir uh, remont ketyapti ta'mirlash uh -huh. ketyapti u yerga mingga yaqin qush ketadi demak mi? kelajakda mingga yetkazish mi? sonini da, uh, italiya davlatiga hozir qafaslar uh, hmm. buyurtma berilgan xudo xohlasa yaqin orada kelib qoladi qafaslarimiz hmm. xuddi shu qafasdanmi shu qafasdan shundan kattaroq qafaslar kelyapti yo'lda masalan oshularda zalimizda boqamiz katta bir zalda italiyada ishlab chiqarilgan bir qancha qafaslarni ko'rganman qushlarni olib yuruvchi qafaslar edi yevropa yevropa baribir ya'ni bilinib turadi har bir detal hattoki shu yelimini tarkibi ham shunaqangi bir mayinki o'sha pazla oh, oh. äh, deydiku simlarni oralari o'sha ariqchalariga tushish yumshoqlik darajalari hisobga olinganda har bitta detalni joylari hisobga olingan shu qush uchun shu qush yashash uchun hamma sharoitlarni qilib beriladi masalan bundan katta qapaslar bor juda judayam sharoiti zo'r demak buni ovqat idishlarigacha shunchalik o'ylab qilinganki juda yam qulay qushlar ozuqalanish uchun ham bizni unga nisbatan qarashimiz yuvishimiz tegini tarashimiz ham juda qulay yasalgan qafaslar juda zo'r endi yani, hozir bizni youtube orqali tomosha qilayotgan juda ko'p qush ishqibozlari bor xususan kanareyka ishqibozlari shularni orasida shunday savol paydo bo'lishi mumkin kimlarnidir orasida misol uchun men kanareyka boqqim kelyapti shu loyihani tomosha qilib qaysi kanareykani tavsiya qilardingiz deyishim mumkin hozir qisqagina qaysini tavsiya qilishingiz mumkin kanareykalar mana sayroq kanarekalardan boshlasin uh -huh. sayroq kanarekalar sariq kanareykalar yashil kanarea boshlashsa uh -huh. bemalol u sharoitida eng qulay boqiladigan qushlarga kiradi uh -huh. masalan bunga uh -huh. endi qarash ham qulay masalan o'sha vaqtida uh -huh. uh, bizdan masalan maslahat so'rashsa maslahat ham beramiz qanday uh -huh. boqiladi uh, qay vaqtda nima qilinadi to'lov vaqtida qanaqa vitaminlar beriladi biz ham aloqa bilan aloqaga chiqsa mana bemalol biza maslahat beramiz mm -hmm. yangi xush ishbozlarga masalan kanaey boquvchilarga bemalol shu savollarga javob mm -hmm. berib holda o'rgatamiz shu mm -hmm. o'rinda yana bir savol ravshan aka obraz bilan aytganda siz sizni kухняngiz ish boshladi taom pishirilmoqda hali suzilgani yo'q bu taomni xushishqibozlari qachon iste'mol qilishlari mumkin xudo xohlasa mana boya aytib o'tdim jo'jalarni kuzda sanaymiz degan bir mm -hmm. maqol mm bor -hmm. kuzlarga yaqin mana kuzda masalan jo'jalarimizni hoziri shu kecha kunduzda katta bo'lib keayotgan kichkina palaponchalarimiz katta bo'ladi sayras darajasiga kirgazamiz mm -hmm. demak bu ıı, kech kuzlarga oktyabr noyabr oylariga ikki ming yigirma ikkinchi yilda ikki ming yigirma ikkinchi noyabr oylariga mo'ljal qilyapmiz ya'ni hozir <laughs> biz hozir biz mana shu kitobchada ko'rganimiz va shu qafasda ko'rganimizga o'xshagan qushlarni <laughs> kanareka ishqibozlari sizdan olishlari mumkin shundaymi mm -hmm. bemalol hamma maslahatlari bilan maslahatlari bilan mm -hmm. kelishsa e, masalan hamma maslahatlar beramiz mm -hmm. kitobchalar beramiz mm -hmm. o'sha beriladigan hamma instruksiyalarni o'rgatamiz qay mm -hmm. holda boqiladi hammasini mm -hmm. o'rgatib masalan kerak bo'lsa qapaslarga solib xudo mm -hmm. xohlasa beramiz mm -hmm. <laughs> <laughs> hurmatli do'stlar men o'zi har doim qush ishqibozlari bilan muloqot qilayotganimda bir fikrni aytaman o'zbekistonga sayroqqi qushlarga bag'ishlangan kitob juda ham kerak deyman kitoblar ayniqsa ya'ni uy sharoitida qushlarni evet. qanday parvarishlash kerak ya'ni qaysi qushga qancha ozuqa berilishi kerak qanday minerallardan foydalanish kerak qanday qafas tanlanishi kerak chunki qush ishqibozlari geometrik shiddat bilan o'sib bormoqda diyorimizda juda ko'p qush ishqibozlari to'tqush deymizmi kanareykami yovvoyi qushlarmi juda ko'p ishqibozlar demakki biz ularni to'g'ri yo'lga yetaklashimiz kerak bilganimizcha o'rgatishimiz kerak ularga o'sha qaysi qushga qaysi qafaslar qaysi jihozlar tanlanishini aytib o'tishimiz kerak bu iloji boricha mana shunga o'xshagan agar kitoblarda qayd etilsa kitob baribir kitob har doim bu bir mulkday qoladi bebaho mulk shunga harakat qilishimiz kerak balki oradan bir necha yil o'tib shu bizni oramizdagi qaysidir insonlar diyorimizni buyuk ornitologlari bo'lib yetishar ya'ni uy sharoitida qanday parvarishlashimiz kerak qushlarni tabiatdagi holati aks etgan kitobga qaraganda shu uydagi to'g'ri parvarish haqida chunki juda ko'p qush ishqibozlar yovvoyi qushlar bo'ladimi hattoki kanareykalarni ham sotib olishadi pul bor lekin bilim unchalik ko'p emas qilishga natijada masalan o'nta qushdan uchta to'rttasi <laughs> zavol sopadi bu ham yo'qotish <laughs> albatta ana shu holatni ham minimallashtirishimiz kerak buning uchun albatta biz bilmaganimizni so'rashimiz kerak mana ravshan akaga o'xshagan juda ko'p yillik yarim asrlik tajribaga ega insonlarni shu ko'plagan tajribasi bilimidan foydalanishimiz kerak ravshan aka man muloqot qilganimdan juda xursandman siz bilan o'zi telegram tarmog'i orqali telefonda ham juda ko'p gaplashamizu lekin yuzma yuz biror bir loyihada hali hech uchrashmagan edik man juda yam xursandman ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman firmani ishi gullab yashnasin bu juda judayam zarurat diyorimizda shu konereyka yo'nalishini ham yevropanikidan kam bo'lmagan darajada rivojlantirishingizga ishonamiz xudo xohlasa undan ham baland natijalarga erishasiz degan niyitdaman tomoshabinlarimizni e'tiborlari uchun tashakkur bildiraman keyingi loyihalarimizda yana qiziqarli qushlar haqida bilimdon mutaxassislar bilan muloqotlar qilamiz umidvormizki bu loyihalarimiz nafaqat qiziqarli balki foydali ham bo'ladi agarda ortiqcha ozgina vaqt topsangiz barmoqlar chigirini yozaman desangiz joylanajak video roliklarimiz ostiga izohlaringizni qoldirishingiz mumkin ravshan aka rahmat muloqot uchun salomat bo'ling bo'lingsog' bo'ling